رمضان قلب‌لرگه شفا هدایت منبعی سنلمش قرآن کریم نازل قلنگن مبارک آی شنیدک رمضان صبر تقوا و دلنی پاکلش توبگه یزلنش پرستدر بو قطلوخ آنلرده انسان هم جسمانن هم manan poklanib qalbi quvvat oladi. Dili nurga to'ladi. Dar haqiqat mazkur oy davomida Allohning zikri hamda ilm vositasida zanglagan qalblarga jilo berib, xato va gunohlarimizga istig'forni ko'paytirib, o'zgalarga xayr va saxovat ulashib ko'plab yaxshiliklarni qo'lga kiritish imkoniga ega bo'lamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Sizlar bilan yana bir bor Ziyo Media markazi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Ramazon tuhfasi dasturi orqali yuzlashib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Va bu borada Rabbimiz Alloh subhanahu va taologa hamdlar aytamiz. Islom ilm ma'rifat dinidir. Chunki insoniyat ilm bilan dunyoda izzat, oxiratda esa sharafga ega bo'ladi. Shoirlardan biri aytadi: Ilm nurdir, shodlik sari eltur. Ilmsizlik zulumat, qoloqlikka tortur. Azizlar, anglaganingizdek, bugungi ko'rsatuvimiz ilm ma'rifat haqida bo'ladi. Mavzuimiz ham Ramazon ilm ma'rifat kitobxonlik oyi deya nomlanadi. Ushbu mavzuda kengroq va batafsilroq so'z yuritish, bu boradagi bilimlarimizni yanada boyitish, ayniqsa bugungi suhbatimizni oyatlar, hadislar va ularning sharhlari hamda ulamolarning hikmatlari bilan yoritib berish maqsadida studiyamizga Samarqand viloyati bosh imom xatibi xalqimizning taniqli ahli ilm ulamolaridan sevimli ustozimiz Zayniddin domla Eshonqulovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum ustoz. Studiyamizda siz bilan ko'rishib turganimizdan juda ham mamnunmiz. Xush kelibsiz. O'lkamizga tashrif buyurgan, butun islom olamida o'ziga xos bir nafasi ufurib turgan Ramazon oyi muborak bo'lsin sizga. Va alaykum assalom va rahmatulloh va barakatuh. Dar haqiqat bu muborak oy hammamizga muborak bo'lsin. Bizni ko'rib turgan mana shu muxlislarimiz, ko'rsatuvni ko'rib turgan barcha mu'min musulmonlarni chin qalbimizdan bu muborak oy bilan qutlaymiz. Alloh taolo bu ko'rsatuvimizni inshaalloh hammamiz uchun manfaatli bo'lishini o'zi nasib etsin. Aytganingiz kelsin, rahmat ustoz, ezgu tilaklar uchun. Hozir bizda ustoz an'anamizga ko'ra hamkasblarimiz tomonidan tayyorlangan tahliliy lavha bor. Birgalikda ushbu sahifani tomosha qilsak-da, keyin suhbatlashsak. Juda ma'qul. Ramazon Alloh taoloning o'zi 12 oy ichra ulug'lagan, sharafini ziyoda etgan muhtaram oydir. Uning fazilatlari bisyor, barokatlari moldir. Sanoqli kunlardangina iborat bu oyda mu'minlar kunduzlari soyim, ro'zador, kechalari esa qoyim, ya'ni ibodatda bo'ladilar. Uning har soniyasidan unumli foydalanishga intiladilar. Ayniqsa bu muborak onlarda kitob mutolaasining o'rni beqiyos. Zotan kitob insonni tafakkurga, yashashning asl mohiyati va hikmati haqida fikr yuritishga chorlaydi. Mutola insonga ma'naviy ozuqa hadya etib, atrofga teran nigoh tashlashga o'rgatadi. Ulug' shoir va mutafakkir ajdodimiz Mir Alisher Navoiy hazratlari yozganidek, kitob beminnat ustoz, bilim va ma'naviy yuksalishga erishishning eng asosiy manbaidir. Ulamolarimiz islom ilm ma'rifat dini deydilar. Ilmning fazilati dunyoyu oxiratda unga beriladigan ajr xususida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ilm bu dunyoda izzat, oxiratda esa sharafdir, deya marhamat qilganlar. Lekin ilm safari o'ta mashaqqatlidir. Kimki bu yo'ldagi qiyinchiliklarga sabr qilsa, ishtiyoq ila unga intilsa, mislsiz yaxshiliklarni qo'lga kiritadi. Statistika ma'lumotlariga ko'ra, ilm
xosatan kitob mutolaasi bilan shug'ullana olmaydigan insonlarning 43% qashshoqlikda yashaydi. Savodli insonlar orasida esa faqirlikda yashaydiganlar atigi 4%ni tashkil qilar ekan. Insoniyat tarixiga nazar solsak, ilm va odob barcha yaxshilikning boshi ekanligiga guvoh bo'lamiz. Haqiqatan, ilm odam bolalarini qorong'u zulmatdan nur va ziyoga olib chiqadi. Alloh taolo o'zining haq kalomi bo'lmish Qur'oni Karimda ham bashariyatni ilm olishga va yer yuzini obod qilishga amr qilgan. Kalomullohdagi ilk oyat ham iqro, ya'ni o'qi deb nozil bo'lgan. Ilm esa qiziqish, ishtiyoq va intilish hamda bu yo'ldagi mashaqqatlarni sabr ila yengib o'tish natijasida hosil qilinadi. Bu haqida muhaddis olimlardan Abdulloh ibn Muborak rahmatullohi alayh aytadi. Ey talibi ilm, taqvoga shoshgin, kam uxlagin u to'yishdan qochgin. Ilm yo'lida jiddiy jahd qilish, sustkashlikka esa aslo o'rin qoldirmaslik borasida shoirlardan biri aytadi. Ko'nglingga yoqmasa jazirama yoz, kuzning salqini yu qishdagi ayoz. Rom etsa seni bahor havosi, qachon ilm olasan, o'ylagin biroz. Yuqoridagi misralardan anglashiladiki, turli bahonalar ortidan ilm tahsilini ortga surish natijasida kishi quyidagi oyatda bayon qilingan buyuk fazildan bebahra qolishi hech gap emas. Ulug' Robbimiz o'z kalomida Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja va martabalarga ko'tarur. Alloh qilayotgan barcha yaxshi va yomon amallaringizdan xabardordir, deya marhamat qilgan. Ustoz, mana yuqorida hozir tahlili lavhada talabamiz tomonidan Mujodala surasidagi buyuk bir oyat, ya'ni Alloh sizlardan iymon keltirgan va ilm ato etilgan zotlarni baland daraja martabalarga ko'tarur. Alloh taolo qilayotgan har bir yaxshi yomon amallaringizdan o'zi xabardordir, degan mazmundagi oyat karima eslandi. Suhbat avvalida mana shu oyat karimaning mazmun mohiyati, unda mujassam bo'lgan ma'no bilan bizlarni yaqindan tanishtirib o'tsangiz. Marhamat ustoz. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد در حقیقت حاضرگونه شو طلبمزده چکشلرنی کورب جده بر ایچ ایچمزده خورسن بولدیک چونکه یورتمزده الحمد لله که یاشلرمزگی جده کتی اعتبار قررتل یپدی شو جملدن دینی معرفی ساحن متخصصلریم یتشب چقیت کنکن الله بلرنی صفلرنی کوپیترسن بلرگه تعلیم بریت کن استازلرنیم الله عمرلرنی ازاق قسن Endi zikr qilingan oyati karima haqiqatda Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytganki astaindu billah yarfa'illahu allazina amanu minkum vallazina utul ilma darajat sadaqallohul azim. Ya'ni sizlardan deyapti. Iymon keltirgan va ilm berilganlarni darajasini Alloh taolo yuksaklari ko'taradi deydi. Har qanday manfaatli ilm insoniyat uchun juda zarur. Rasulimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki al ilmu izzat dunyo va sharaful oxira. Ilm bu dunyo izzat ikromi va oxirat sharafidir deganlar. Shuning uchun ham bizni ta'limotlarimizda Qur'oni Karimni nozil bo'lgan eng avvalgi oyatlari ham shu o'qing, ilm oling deya boshlanadi-da. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, inson ilmga qarab intilish kerak. Biror bir ta'limotda bizni payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamchalik hadis zikr qilinmagan. Utlubu al-ilma min al-mahdi ila al-lahdi. Beshikdan tortib lahadgacha ilm izlanglar deganlar. Yoshi katta bo'lib qolgan odamlar ham hattoki bo'ldi endi biz ilm o'rganishimiz shart emas ekan deya olmaydi-da. Ana shu kichkinaligidan go'dakligidan boshlab umrini oxirigacha har qanday soha vakili o'sha manfaatli ilm yo'lida bo'lish kerak, izlanish kerak, o'zini ustidan ishlash kerak. Xudoga iyodat hamd va sanolar aytamizki, bugun yurtimizda mana shu yo'nalishda katta ishlar olib borilyapti. Ilm sohasida, o'sha maktabgacha ta'lim deymiz, bog'cha derdik ilgari, ana shu muassasalardan tortib, bugun maktablarimizda ham bir necha xorijiy tillarni kerak bo'lsa o'rganish, maktabdagi qo'yilgan rejalardan tashqari yana hunarmand bo'lib chiqish,
Ondan keyin oliy dargohlarda, oliy dargohdan keyin yana ilmiy darajalarga qarab intilish. Qaysi bir soha bo'lmasin, o'sha ilmiy yondashishliklar uchun hamma sharoitlar yaratib berilyapti-da. Bu fursatlarni g'animat bilishimiz kerak hammamiz. Ota-onalar o'zlari kitobxon bo'lishsin, ilmga oshno bo'lishsin va keyin farzandlarni ham ilm olishliklari uchun hamma sharoitlarni qilib berishsin-da. Payg'ambar alayhi salatu vasallam hadislarda muborahmat qildilar-ki, har bir go'dak fitratda tug'iladi. U pokiza bo'ladi. Tahdidlardan, g'arazlardan xoli bo'ladi, lekin uni ota-onasi endi tarbiya qiladi bu yoqqa. Yo majusiy qiladi, yo yahudiy qiladi deb aytganlar. Demak, ota-onada ham gap katta-da. Ota-ona, siz bilan biz o'zimiz namuna bo'lib, ayniqsa Ramazon oylarida. Ramazon oyida bizni tavsiyamiz shuki, hurmatli qadrli bizni tilli tomoshabinlarimizga har bir xonadonda bir foydali adabiyot asar o'qib chiqilsin Ramazonda. Bitta bo'lsa ham, hech bo'lmasa bitta bo'lsa ham o'qib chiqilsin. Ramazon oyi bu ilm oyi. Ramazon oyi bu tarbiya, ma'rifat oyi. Kelinglar, mana shu Ramazon oyida har birta oilaga bittadan bir chiroyli odatni joriy qilaylikda. O'sha farzand bolachaqa nevaralarimiz bilan o'tirganimizda, xo u o'sha og'iz ochishdan oldinroq bo'lsin, xo iftorlikdan keyin bo'lsin, bir o'tirib bir sahifa, bir sahifa o'qib bersak ham, yoki farzandlarimizga, nevaralarimizga qani bugun sizni navbatingiz, siz o'qingchi deb bir o'qitsak, u xursand bo'ladi. Ikkinchi kun ikkinchisiga o'qitsak, shu o'qib berganlarga qani nimalar tushundinglar endi deb bir savol-javoblar qilsak, kerak bo'lsa ularga bir shirinligimiz sovg'a salomlar ulashsak, siz bugun yaxshi o'qib berdingizda deb ko'ngilni ko'tarib. Bu qiziqtirishda, rag'batda, ilmga rag'bat. Ana ilmga rag'bat o'sha kichkinaligidan paydo bo'lsa, bu farzandlarimiz ilmga do'st bo'lsa, oshno bo'lsa, umrini oxirigacha keyin inshaalloh mana shu ilm bilan hamroh bo'ladi, ilm ularga hamroh bo'ladi-da va dunyolari ham saodatman bo'lib, baxtli bo'lib o'zlarini hayotda yo'llarini topishliklariga ham oson bo'ladi va inshaalloh bu yuqorida aytganimizda sharaful oxira, oxiratda ham ilmlar tufayli ularning darajalari yuksaladi inshaalloh. Oyatni mazmuni shundan iborat inshaalloh. Rahmat ustoz. Hazrat Ali roziyallohu anhu aytarkanlarki, ilm, olimlik shunday bir maqom martabaki, unga ko'pchilik insonlar da'vo qilib, men ham ilmli bo'laman yoki men ham ilmliman deb bir da'vo qilishidan bilib olsa bo'ladi. Hatto johil inson ham, hech narsani bilmaydigan umumiy inson ham jaholatdan hazar qilishini o'zi bunga kifoya degan ekanlarda. Endi shu joyda bir savol bermoqchiman. Inson qanday qilib va qachondan boshlab jaholatdan qutulishi mumkin? Ya'ni jaholatdan ma'rifatga erishish, ilm hosil qilish uchun birinchi qadam nimadan boshlanadi? Nimalarga amal qilsak biz ilmga bir intiluvchi, qiziquvchi, uni eshituvchi, unga amal qiluvchi, hech bo'lmaganda olimlarni yaxshi ko'rib, ularga quloq tutuvchi insonlardan bo'lamiz. Johillik, jaholat degani ilmsizlik degani aslida. Ilmsizlik. O'sha hamma noto'g'ri tushunchalar va ixtiloflar, kelishmovchiliklar ularni kelib chiqishini asosiy sababi bu ilmsizlik. Buni mana yetuk ulamolarimizdan Alloh rahmat qilsin, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufdan shunaqa fikrlari borki, qayerda kelishmovchilik, urush, janjal, tortishuv bu kelib chiqadigan bo'lsa, hammasini sababi ilmsizlikdir, jaholatdir deb marhamat qilganlar. Bu haqiqat. Shuning uchun ham payg'ambarimiz Muhammad alayhi salatu vasallam o'zlari ham bunga targ'ib qilganlar. Manbalardan birida Rasulimiz alayhi salatu vasallam kun aliman aw muta'alliman aw sami'an va la takun robi'an tahluk deganlar. Ya'ni yo olim bo'ling, yoki o'rganuvchi bo'ling, yoki shu olimlarga quloq solib, ularni hurmat qiluvchi bo'ling, lekin to'rtinchisi bo'lmang, halokatga uchraysiz deganlarda ana bizaga mana shu asos, shu manba bizaga. Demak, har birimiz ilm yo'lini tutishimiz kerak. Farzandlarimizga o'zimiz namuna bo'lishimiz kerak. Endi qachondan boshlaymiz deydigan bo'lsak, yana o'sha fikrimizga qaytamiz. Hali farzandlar dunyoga kelmasligidan oldin boshlanadi bu ishlar. Ularga munosib ota, munosib odam tanlashdan boshlanadi. Kelin qidirganimizda ham o'sha ahli ilmlardan kelin qidirishimiz kerak. Ya'ni bizni bo'lajak kelinimiz bir ilmli, bilimli, ma'rifatli kelinlardan bo'lsa, nur ustiga nur bo'ladi. Kuyov qidirganimizda ham xuddi shunday. Ana shunday bir munosib kelin-kuyovlardan tashkil topgan oilada dunyoga keladigan go'daklar ham inshaalloh
yani şu vücududaki kanıdan ularga ötüp, şu ilimge bugün ihtiyaç, muhabbet şundan başlanadı. Keyin mana onalar homilador bo'lsa dedilar ulamolarimiz, kelinimiz ko'proq ilim bilan shug'ullansinlar dedilar. Yaxshi narsalarni o'qisinlar, yaxshi narsalarni tahsil qilsinlar, mutolaa qilsinlar. Chunki u kishi o'qib ongiga singdirgan narsadan u kishining vujudida rivojlanayotgan homila ham bahraman bo'lar ekan-da. Manfaat olar ekan. Manfaat olar ekan. Unga ham yuqar ekan-da. Ertaga dunyoga kelgandan keyin Allohning marhamati bilan o'sha chaqaloqligidan ilmga qiziqish bilan boshlanar ekan hayotida. Ertaga bog'chaga qo'ygan taqdirda ham e'tibor qaratsa, keyin maktabda ham bolalarimiz uchun alohida vaqt ajratishimiz zarur bugun. Mana ochiq darslar bo'lyapti. Ota-onalar kelib o'sha darslarda qatnashsin deyapti. Farzandlarini bir so'rashsin, turishtirsin, rag'batlantirishsin. Ana shu maktabdan keyingi oliygohlar hammasi o'sha kichkinaligidan bog'liqda. Maktabgacha ta'lim muassasasi bo'ladimi? O'rta maktab bo'ladimi? Qayerda tahsil olayotgan bo'lsalar, o'sha joydagi ilmlarni mukammal o'rganish kerak ekan. Va kerak bo'lsa qo'shimcha ham o'rganish kerak ekan. Shu foydavor mustahkam bo'lsa, keyin har qanday ilmni o'sha foydavorni ustiga chiqarib, yuklab ketaversa bo'lar ekan inshaalloh. Rahmat ustoz, juda ham ajoyib misollarni keltirib o'tdingiz. Alloh taolo eshitganlarimizga, bilganlarimizga amal qilmoqlik baxtiga musharraf qilsin. Hozir bizda bir hadis sharhi sahifasiga ham navbat yetib keldi. Birgalikda ushbu sahifani tomosha qilsak-da yana suhbatlashsak ustoz. Ma'qul. İnsonning eng katta orzu maqsadlaridan biri bu Allohning oxiratdagi oliy mukofoti bo'lmoq, jannatiga erishishdir. Jannatga musharraf qilinuvchi amallarning avvalida esa ilm tahsili turadi desak, xato qilmaymiz. Zero Imom Abu Dovud va Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallohu lahu tariqan ilal jannati." Kim ilm talab qilish yo'lida yursa, Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi dedilar. Alloh subhanahu va taolo Odam alayhisalomdan ilmli bo'lishni so'radi. Va so'nggi payg'ambari, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ilk oyat o'laroq ilmni, demak, payg'ambarimizga buyurdi. Insonni bu dunyoda ulug'laydigan, oxiratini obod qiladigan u inson o'laroq qaysi bir jinsdan bo'lishdan qat'iy nazar, qaysi bir ulkada bo'lishdan qat'iy nazar, muvaffaqiyatining siri yoki bu hayotdagi asosiy suyanchig'i, ulovi bu ilm bo'lishligi ekanligini mana shu hadis sharifdan tushunsak bo'ladi. Yana endi ulamolarimiz Ramazon ilm oyidir dedilar. Va biz bilamizki, ilmlarning barchasining qoidalari, formulalari Allohning o'zining kalomidadir. Bugun Alloh subhanahu va taoloning kalomini o'rgangan mutaxassis olimlarimiz bu kalomi sharifda 600 dan ortiq ilmning formulasi, foydasi bor ekanligini bayon qildilar. Demak, insoniyat bugun izlanishlari shunchalik ilmga yetib bordi va buning barchasi Qur'oni Karimda jamlangan ekanligini bayon qilyaptilar. Mana shu Ramazon oyi ilm irfon oyi deyilishligidan murod mana shu oyda, mana shu oydan nozil bo'lgan kitobni o'qishlikka tavsiyalar bor. Ya'ni Allohning kalomi Qur'oni Karimni. Biz bilamizki, barcha buyuk muhaddislar, faqih ulamolar mana shu oy kelishi bilan Allohning kalomiga murojaat qilardilar. Ya'ni o'zlarining kundalik mutolalarini yig'ishtirib, kitoblarni yopib qo'yib, faqat o'sha Qur'on mutolasiga mashg'ul bo'lardilar. Bu albatta, bu Qur'on mutolasi shunchaki o'qiladigan qiroat va ohanglardan iborat narsa emas, balki bu ilm o'rganish debojasidir. Ilm uchun asosiy qoidalarni, shablonlarni o'rganish demakdir. Mana shu oyda biz bilgan moddiy yemak ichmaklardan tiyilmoqligimiz bizning vaqtimizning tejalishiga yordam berishligini
Hammamiz yaxshi bilamiz. Mana shu tejalgan vaqt va qolaversa, o'sha yemak ichmaqdan hosil bo'ladigan ba'zi bir hislarning pasayishi, ya'ni shahvatlarning pasayishligi ham bizga ko'p vaqtimizni tejab beradi. Demak, shuncha tejalgan vaqtimizni nimaga sarflashimiz kerakligi mana shu hadis sharifdan tushunilyaptiki, biz bu oyda faqatgina uyqu emas, balki iftorlik va saharliklarni go'zal qilish emas, balki bu oyning haqiqiy fazilatini bu oy so'ragan ishini qilishligimiz, shuning payida bo'lishimiz kerak. Chunki bu oy demak ilm oyidir. Biz bilamizki, o'sha payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu oy kirishi bilan Qaysar jinlarning kishan band etilishini, jannat eshiklari ochilishini xabar bergan. Bu degani inson nafsi uni mashg'ul qiladigan, uni band qiladigan bir shaytoniy hirslardan ozod bo'ldi, qutuldi va unga jannat eshiklari ochilib turibdi. Ya'ni o'sha manzil ko'rindi. Ya'ni go'zal bir bog', go'zal bir xushbo'ylik uning dimog'iga keldi. O'sha tomonga qarab sa'y harakat qilmoqligini buyuryaptilar. Mana shu sa'y harakatning osonlashishi, tezlashishi esa albatta bu nimadir? Bilimdir. Ya'ni bir manzilga ketayotgan inson o'sha manzilniga olib boradigan yo'llarni yaxshi bilsa, manzilga borishdan hech qiynalmagani kabi inson olarak o'ziga buyurilgan Robbining topshirig'ini, buyrug'ini, ilm olishni o'ziga kasb qilar ekan, uning hayoti farovon bo'ladi. Mana shu ko'rsatmalardan ma'lum bo'ladiki, Alloh subhanahu va taolo insonlarga o'zlaridan ham ko'ra mehribonroqdir. Insonni Alloh taolo o'zi yaratib, o'zi yaratgan mavjudotlarning ichida eng mukarrami qildim deb turib, ularning mana shu mukarramligiga yarasha tavsiyalarini o'zining kalomida va payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislarida yubordiki, bu inson o'zining hurmatini, ehtiromini, o'ziga berilgan ulug' maqomni saqlab qolsin. Barcha bizlarni ishlayotganlarga Alloh mana shu sifatni Ramazonda to'yinib olishni nasib qilib, Ramazondan keyingi hayotlarini osonlashtirsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram til tomoshabinlar, siz Ziyo Media markazi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Ramazon tuhfasi dasturini tomosha qilmoqdasiz. Ustoz, ilm, ma'rifat haqida so'z ketar ekan, xotin-qizlarning ta'lim tarbiyasi eng birlamchi bir yo'nalishlardan, faoliyatlardan desa yanglishmaymiz. Bugungi kunda hozir ham xotin-qizlarning bo'lib ham qizlarning ta'lim tarbiyasiga e'tibor bo'layotgan yoki ko'proq o'g'il farzandning ta'lim tarbiyasiga bir e'tibor bilan qarab, qiz bolalarning ta'lim tarbiyasiga nima deydi, chap ko'z bilanmi deymizmi, qarayotgan ota-onalarga ham guvoh bo'lamiz. Aslida dinimizda xotin-qizlarning ta'lim tarbiyasiga e'tibor qanaqa? Ularga bo'ladigan yondashuv qanday bo'lishi kerak? Mana shuni haqida ham bir suhbatlashsak. Darhaqiqat bu bo'yicha ham bizda asosli manbalar bor. Ulamolar aytadilarki, payg'ambarlari hamma payg'ambarlarni dunyoga keltirgan bu onalar. Onalar ana shu payg'ambarlarni munosib onalari bo'lganlarda, yoki yetuk ulamolarimizning hayotlarini olib qaraydigan bo'lsak ham, aytaylik misol uchun Imom Buxoriy hazratlari. Imom Buxoriy hazratlarining ham onalari shunaqa ilmli, taqvodor, juda bir soliha ayol bo'lganlarda, Imom Buxoriy bobomiz erta otalaridan qoldilar. Ammo qolgan hamma ta'lim tarbiyalariga ana shu onalari sabab bo'lganlarda. Shuning uchun ham bizni dini diyonatimizda, ta'limotlarimizda ayol qizlarimizni ilmli, ma'rifatli bo'lishliklari ham juda muhim. O'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin va muslimatin deganlarda, ilm talab qilishlik bu har bir musulmonga ham, muslimaga ham farzdir deganlarda, qarang, ayollarimizni, muslimalarni alohida ta'kidlaganlar. Bo'lmasa ko'p hadislarda, ko'p oyatlarda shu erkaklarga bo'lgan xitob ayollarga ham deb e'tibor qilinadi. Aynan mana bu hadisda alohida ayollarimizni ham ta'kidlab o'tganlar. Rasulullohning o'zlarining hayotlaridan ibrat oladigan bo'lsak, Hadicha bintu Huvaylid, Hadicha Kubro onamiz, qarang,
qanaqa bir soliha, ilmi va ma'rifatli ayol bo'lganlar. Kerak bo'lsa u kishi katta tijoratchi bo'lganlar. Undan tashqari o'sha Oyisha onamizni aytadigan bo'lsak, buyuk muhaddislardan birlari bular. O'sha Rasululloh hayotlik vaqtlarida ham sahoba ikromlar bir narsani so'rab kelishsa, payg'ambarimiz xonadonda bo'lmasalar, Oyisha onamiz kerak bo'lsa javob beradilar. Ke Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olamdan o'tganlardan keyin ham ko'p sahoba ikromlar haligi bir ikkilanib qolgan masallarini Oyisha onamizdan so'rab ketishgan. Axir bizni ta'limotlarimizda ayollarimizni ilmli, bilimli bo'lishlari uchun yetarlicha manbalar bor. Yana bizni xalqimizda shunaqa bir ulamolarimizni fikrlari yuradiki, qizimni o'qitaymi, o'g'limni o'qitaymi, ikkovdan bittasini o'qitishga imkoniyatim bor deb so'rab kelganlarga qizingizni o'qiting avval. Chunki qizingizni o'qitsangiz, bu butun jamiyatni o'qitgan bo'lasiz. O'g'lingizni o'qitsangiz, bir o'g'lingizni o'qitgan bo'lasiz-da degan javob bo'lgan deydilar. Haqiqatda farzandlar bilan ko'proq onalar birga bo'ladilar-da. Ana shu farzandlarini ta'limi yaxshi bo'lish uchun, tarbiyasi yaxshi bo'lish uchun ham ilmli, ma'rifatli onalar bo'lsa, inshaalloh ularning xizmatlari beqiyos bo'ladi. Shuning uchun biz yurtdoshlarimizga ham murojaat qilib, iltimos qilib aytamizki, ayol qizlarimizni ham o'qishlari uchun, ularni ham bir ilm olishliklari uchun, kasb hunarli bo'lishliklari uchun sharoit yaratib berishimiz kerak. Albatta bu o'sha shariatimiz doirasida bo'lish kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zi xayrli qilsin. Tashakkur ustoz, juda ham o'rinli mulohazalarni bildirib o'tdingiz. Hozir bizda agar ruxsat bersangiz, iqtidorli talabalarimizdan birlarini studiyaga taklif qilsak-da, u kishini ham aynan bugungi mavzu yuzasidan fikr mulohazalarini tinglasak, nima deysiz? Juda yaxshi, juda yaxshi, marhamat, ma'qul. Aynan bugungi mavzu yuzasidan iqtidorli talabalarimizdan birlari, ya'ni Said Umarni taklif qildik. Bu kishini fikr mulohazalarini ham tinglasak. Marhamat. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Ilm yo'li juda mashaqqatli yo'l. Olimlar shu darajada ulug'langanki, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlar, olimlar anbiyolarning davomchisidir. Ular bizga ilmni meros qilib qoldirishdi. Kim shu ilmni olgan bo'lsa, demak, juda buyuk narsani olibdidir deganlar. Yana bir boshqa rivoyatga to'xtaladigan bo'lsak, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlarki, ilm yo'lida yurgan insonning avvalgi qilgan gunohlari o'chiriladi. Ya'ni avvalgi qilgan gunohlarimiz mana shu olayotgan ilmimiz tufayli kafforat bo'lar ekan. Ilm bu avvalo ruhning oziqasi. Ilm orqali bashariyat Allohni va uning rasulini taniydi. Ilm shunday narsaki, insoniyatni yaxshilik tomon yetaklaydi. Xulosa o'rnida shuni aytmoqchimanki, ilm talabida yurgan insonlarimizga Alloh taolo Baqara surasi 67-oyatida Musa alayhissalomning nomidan u jahillardan bo'lib qolishimdan Allohdan panoh so'rayman dedi. Demak, tengdosh talabi ilm birodarlarimizga ilm yo'lida olib borayotgan sa'y harakatlarga barokatlar tilab qolaman. Xalqimizda ajoyib bir naql bor, siz beshikdan to qabrgacha ilm izla. Talabi ilmlarimiz qatori biz ham ilmdan hech qachon charchamaylik. Rahmat Said Umar sizga. Ustoz, talabamizni fikr mulohazalarini qanday baholaysiz? Juda ajoyib. Alloh ziyoda qilsin. Mana shunday bir yosh, iqtidorli talabalarimiz saflari ko'payaversin. Chunki bu talabalarimiz bizni xalqimizni kelajagida ularga ta'sir berayotgan ustozlarga ham Alloh kuch-quvvat bersin. Juda xursand bo'ldik. Alloh taolo ilmlarini ziyoda qilsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Tashakkur ustoz. Sizga ham rahmat Said Umar yana bir bor. Ustoz, hozir bizda kitobxonlikni targ'ib qiluvchi dastur, ya'ni sahifaga ham navbat yetib keldi. Birgalikda ushbu sahifani tomosha qilsak-da, keyin yana suhbatlashsak. Ma'qul. Muhtaram yurtdoshlar, bugungi Ramazon mutolaasi sahifasi uchun zamonimizning mashhur olimlaridan doktor Oyis Qardiyning Yechim deb ataluvchi asarini tanladik. Kitob muallifning so'z boshi bilan boshlangan bo'lib, unda asarning yozilish sababi va ahamiyati xususida so'z boradi. Asosiysi, muallif o'z kitobida oiladagi muammolar, xususan ayollarga zulm qilish, xiyonat, ota-onaga yo'q bo'lishning uqubatlari, til ofatlari, o'zgalarga aziyat yetkazishdan saqlanish, madaniy qoloqlik, ta'magirlik, vatanparvarlikning yetishmasligi,
jaholat kabi bir qancha salbiy illatlar va ularning islohi borasida asosli yechim taklif qilgan. Mazkur asardagi har bir mavzu Qur'oni Karim va hadis-i shariflarda kelgan dalillar, ulamolarning hikmatlari hamda shoirlarning pur hikmat ashorlari asosida ochib berilgan. Barcha muxlislarimizni ushbu kitob mutolaasiga chorlab, undan dunyo va oxirat saodatiga erishtiruvchi manfaat olishlarini tilab qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, siz Ziyo Media Markazi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Ramazon tuhfasi dasturining Ramazon ilm ma'rifat kitobxonlik oyi deb nomlangan sonini tomosha qilmoqdasiz. Ustoz, mavzuyimizni bir qismi yuqorida eslaganimizdek kitobxonlik bilan bog'liq. Shu sabab mana shu muborak oyda aynan qaysi kitoblarni ko'proq mutolaa qilishni tavsiya qilgan bo'lardingiz? İnşallah bu Ramazon oyini yana bir nomi bor. Ulamolarimiz bu oyini Qur'on oyi deyishadi. Shuning uchun ham ko'p azizlarimiz Ramazon oyida ko'proq Qur'on o'qishga vaqt ajratganlar, shunga e'tibor qilganlar. Hattoki mana masjidlarimizda ham xatmi Qur'onlar bo'lib, Qur'oni Karim boshidan oxirigacha o'sha joylarda ham o'qilyapti. Shunga borib ixtido qilganlar ham xuddi mehrobga o'tib Qur'onni o'qib berayotgan imom xatib bilan yoki qori murattabimiz bilan savoblari tenglashganda yaxshi bir asarlarimiz borki, bu o'sha oilani hamma a'zolariga manfaatli bo'ladi. Baxtiyor oila, baxtli oila, oilada farzand tarbiyasi degan asarlarni shu oila a'zolari bilan o'qib, mutolaa qilib chiqishadigan bo'lsa, o'sha 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan hamma oila a'zolari uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'ladilar. Va inshaalloh xonadonlarda voyaga yetayotgan farzandlari bo'lsin, kelinlari bo'lsin, o'g'illari bo'lsin, hammalarni ham inshaalloh mana shu hayotlarda bir ijobiy o'zgarishlar kelishiga inshaalloh sabab bo'ladi deb o'ylaymiz. Rahmat ustoz, so'nggi so'z o'rnida bitta savol bermoqchiman. Ustoz, bugun e'tibor qiladigan bo'lsak, mana diniy ma'rifiy soha nuqtai nazaridan yondashadigan bo'lsak, turli ixtiloflar, nizolar, tushunmovchiliklar bor. Yoki umuman millatlararo nizolar ham uchrab turadi umuman dunyo miqyosida. Mana shularni asl ildiziga e'tibor qiladigan bo'lsak, siz yuqorida ozgina bir kirish qilib ketdingiz. Ilmsizlik, jaholat, bilmaslikka borib taqaladi-da. Jaholatga qarshi ma'rifat degan ulug'vor bir g'oya o'rtaga tashlangan davlatimiz rahbari tomonidan. Mana shu izgu g'oyadan kelib chiqqan holatda ushbu muammoga bir yechim sifatida nimalarni taklif qilgan bo'lardingiz? O'sha jaholat yuqorida aytganimizdek ilmsizlikni davosi buni bir yo'nalishi najot topish yo'li bu ilm. Ilm har qanday masallarga yechim bo'la oladi inshaalloh. Har qanday kelishmovchilikni isloq qilishlikka asos bo'ladi. Mana Qur'oni Karimda Alloh taolo marhamat qilib aytadiki astaydu billah ya yuhannas inna xalaqnakum min zakari va unta va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arofu sadaqallohu lazim. Ey insonlar deyapti Alloh taolo aytadi butun insoniyatga. Nafaqat mu'min musulmonlarga, jamiki insoniyatga xitob qilib aytayaptiki insonlar biz sizni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Va sizlarni turli millatlarga, elatlarga taratdik. Nima uchun? Bir-birlaringizni o'rganishlaringiz uchun deb Alloh marhamat qilyapti-da. Demak, jamiki insoniyat u millatidan qat'i nazar, dinidan qat'i nazar, demak, bir ota bir onadan tarqalganmiz. Ya'ni Odam alayhi salatu vasallam bilan momo havo onamizni Alloh taolo sabab qilib dunyodagi insonlarni turli millat elatlarga taratib yubordi-da. Undan ham maqsad bir-birimizni o'rganishimiz ekan. O'rganish deganda ilm ma'rifat deganda bu. Shu ilm orqali, ma'rifat orqali o'rganamizda. Bugun bir-birimizni madaniyatimizni, yaxshi qadriyatlarimiz, mana O'zbekistonimizni darvozalar katta ochilib bugun bizni yurtdoshlarimiz ko'p xorijiy mamlakatlarga borib kelyaptilar. Yoki xorijiy hamkorlarimiz ko'payib ketyapti. Ana shu hamma maqsad ezgulik, yaxshilikda. Ana bu diniy ma'rifiy yo'nalishda ham turli ixtiloflarni kelib chiqishi shu tushunmovchilikdan, ilmsizlikdan ilmsiz odamlar bir-birida ayib qidirishni boshlaydi, bir-birini kamsitishni boshlaydi. Ilmli inson hech qachon unaqa qilmaydi. Hech qachon birovni kamsitishga o'rgatmaydi. Balki o'zingizni qanchalik bir inson hisoblasangiz, sizning ro'paringizdagi o'zingizdan ham ziyoda
bo'lish mumkinligini his qilib turing, kamtar bo'lib turing uni huzurida degan ta'limotlarni o'rgatadi-da. Farzandlarimizga biz yaxshi mashina qoldirmaylik. Farzandlarimizga aytaylik bir uy-joy, hali dunyoga kelmasdan oldin uy-joyini tashvishini qilmaylik. Balki o'sha ilm olishlik uchun kerak bo'lgan kitoblarni olib beraylik. Ilmli insonlarning ichida turli fojialar juda kam bo'lar ekanda. Ko'p fojialarni o'rganib chiqilsa, aynan mana shu ilmsizlik natijasida kelib chiqar ekanda. Bu haqiqat, haqiqatda ilmli odamlardan yomonlik chiqmaydi inshaalloh. Mana shu ilmni har birimiz o'zimizdan va farzandlarimizdan boshlasak, maqsadga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Alloh subhanahu va taolodan xalqimizning diniy ma'rifiy savodxonligini oshirish yo'ldagi barcha mehnatingizda, faoliyatingizda o'zidan ko'mak va yordamlar so'rab qolamiz. Keyingi dasturlarimizda ham uchrashamiz degan yaxshi niyatda xayrlashamiz. Muhtaram til tomoshabinlar, shuning bilan Ziyo Media markazi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Ramazon tuhfasi dasturining bugungi Ramazon ilm ma'rifat kitobxonlik oyi deb nomlangan soni ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Oldinda sizlarni Ziyo Media markazi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Ziyo ko'zgusi sahifasi kutmoqda. Keyingi dasturlarimizda yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.